Ali, ye bu tri. Ol yapma, ol yapma. Şu disiz, kulçilik keke genedim. Nadircan bilemzi Lala Khan'ı birbirlerge kumli barge hoşaydı. Şunun için başka geplerden hacetiyem yok. Doğru etsiz. Siz ziyem, aile ziyem, Nadircan niyem cüde yakşı bilemiz. Dedesi bilen bir maslahatlaşıp olup, keyin men sizge cevabını aytaman. Mayli, mayli. Bu masa menge ruhsat. Boradigan joylarim bor. Yo, oshqil yapman, hozir sizib kelaman. Yeb ketasiz. Yo, keyin safar albatta kelib ovqatingizda yeb ketaman. Yo, unaqa qilmang. Menga ruhsat. Qani ilohomin. Ilohomin, tinch, xotirjamlik bo'lsin. Allohu akbar. Ilohim shunaqa bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Yaxshimisan? Yaxshimisiz, Suhram? Yaxshi, rahmat. Senda bitta gap bor edi. Qulog'im sizda. Laylo, uyinga bugun sovchilar borishgandi. Lekin yaxshi natija bilan qaytishmabdi. Bilasan, men seni juda ham sevaman. Suhram, sizga oldin ham aytganman, hozir ham aytaman. Buni men hal qilmayman. Sevganingizga kelsak, bu yaxshi. Lekin buni hammasi meni qo'limda emas. Kim qo'lida unda? Vaqti kelib buni o'zingiz uchun bilasiz. Endi men borishim kerak. Yaxshi qoling. Tushundim sizni. Ertaga gaplashamiz. Ko'rishganda. Dadasi. Xo'sh, onasi nima gap? Qizingizga yana sovchilar kelishdi. Xo'sh, kimdan ekan bu safar? Nodirjondan. Botir sinfdoshi bor-ku? Rahmakan oilasidanmi? Ha, o'shalardan. Juda katta oilaku onasi. Voy, qiziqsiz-a dadasi? Ha, onasi kelib qo'ymayapti. Qizingizga Nodirjonni ham ko'yni bor ekan. Xo'sh, qizing nima deyapti? Uni ham ko'yni borga o'xshaydi. Bormi yoki shunga o'xshayaptimi? Dadasi, ha qiz bola narsa, sizga ochiq gapirmaydi-ku. Sovchilarga nima deding? Otasi bilan maslahatlashib ko'rib, keyin javobini aytamiz dedim. To'g'ri aytibsan. Qizing bilan yana gaplashib ko'r. Shunga qarab hal qilamiz. Xo'p, bo'ladi. O'g'limiz Botir bilan gaplashaman. U Nodirni sen bilan mendan ko'ra yaxshiroq biladi. Ha, to'ppa to'g'ri. Alo. Alo. Men Suhrobman. Men Nodir bilan gaplashdim. Xo'sh. Uni uydagilari qarshimasu, lekin dadam hammasini hal qiladilar, deyapti. Oy, menga qara, dadasi deysanmi? Ha. Menga qara, shunaqa lalayib yuraversang, bermaydi-da senga. Nima qilay unda? Bir yigit bo'lib ko'nglini ol, ishonchiga kir. Sansiz yashamayman deb ko'ndir. Aka, aytishga oson. Qo'lingdan bir ish kelsin. Qanaqa erkaksan o'zi? Aka, shu qizga uylansang, ishing besh. Bilaman. Buni o'zim ham yaxshi bilaman. Yo'ling yashil chiroq bo'ladi. Dadasi meni yerga tiqdi, ey. Nima qildi aka? Sovchilaringni ham uyga qaytarib yuboribdi. Sen lallayib yuribsan. Xo'p, aka, gaplashamiz. Bo'pti.
ketyapman. Voy, Botirjon. Valaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat bolam. Rahmat. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimi? Oying dading, hammaligi yaxshi yurishibdimi? Rahmat, rahmat. Salomat borishdi uydagilar. Salomat bo'lishsin. Hozirgina seni Nodir bilan eslab turgan edik. Xizr bo'ni yo'qlasak bo'lar ekan-a? Kela qol, kira qol uyga. Nodir uydami? Ha, uyda. Kira qol. Ey o'rtoq. Onamga hozir seni gapirib turgandim. Javob olasan-da o'rtoq. O'zim yo'qlab kelmasam, bir do'stim bor deb yo'qlamaysan ham-ku. Iye. Har doim men birinchi uyinga borganman kelganimda. Kumpar, xazlashaman-da o'rtoq. Menga qara. Ishlaring qalay? Ko'tarildingmi? Ha, o'rtoq, mayor bo'ldim. O'o, tabriklaymiz, tabriklaymiz. Menga qara, qachon yuvamiz endi? Hamana keldim-ku yuvishga. Ha, kam bo'lma o'rtoq. Rahmat. Xaliyam o'sha jinoyat qidiruvdamisan? Ha, o'rtoq. Bo'lim boshlig'iman hozir u yerda. Ha. O'zingda nima gaplar? Ishlaring yaxshimi? Safarlar qalay bo'ldi? Endi bizda yangilik yo'q. Ha. Xizmatlar Xudoga shukr ketib turibdi. Ha, yaxshi. Sinfdoshlarim yurishibdimi? Ha, ular bilan ham har kuni deyarli ko'rishib turamiz. Seni eslaymiz. Rahmat, rahmat. Ha. Endi harbiyning hayoti shunday ekan o'rtoq. Ha. Uydan uzoqda. Oylab uyga kela olmayman. Ba'zida yillab kela olmayman. Asosiysi xalqqa, davlatga xizmat qilyapsan o'rtoq. Hech kim sendan gina qilmaydi do'stim. To'g'ri. Shunday deb o'zimni ovutaman ba'zida. Kelganingni hammaga aytim o'rtoq, bir yig'ilishamiz. Ertaga bir choyxona qilamiz, bir o'tiramiz. Zo'r-ku, ha? Yaxshi bo'lardi. Bolalarning vaqti bor ekanmi? Bo'ladi, bor. Hammasiga ertaga yig'lamiz deb bo'ldi. Bo'lmasa ertaga yig'lamiz. Xudo xohlasa. Ha. Zilola. Ha. O'zi to'yimizga ham ozgina qoldi. Bugun meni senga bir ajoyib sovg'am bor. Nodir aka, menga bu narsalar kerak emas. Nima qilasiz shuncha xarajat qilib? Qo'y endi Zilola. Ajoyib bir sovg'a qilay endi men senga. Yaxshi bir do'kon ko'rdim. Sen men uchun dunyo tanhosan go'yo senla baxt ro'yo men mehringa shaydo yo'lingda paydo ayt buni savdo sevgilim sensiz o'tmas bahor har vasling behubor sog'inch shirin azor sevgilim bog'lar kessa shamol chorlar bizni visol qanday go'zal bu hol sevgilim sensiz o'tmas bahor har vasling beg'ubor sog'inch shirin azor Like
lek qadring bo'lak. Men bir oshiq zorman, chin senga yorman, sen bo'lsan borman. Sen orzudan darak, misli kapalak, lek qadring bo'lak. Sevgilim, sensiz o'tmas bahor, har vasling beg'ubor, sog'inch shirin azor. Sevgilim, bog'lar kessa shamol, ko'rlar bizni visol, qanday go'zal bu hol. Sevgilim, sensiz o'tmas bahor, har vasling beg'ubor, sog'inch shirin azor. Nima gap, oyat tinchlikmi? Yarim kechada yana qayollarga ketyapsan? Ko'chaga? Oyi, yana o'sha gapmi? Endi yosh bola emasman-u, oyi. Bu nima deganing? Ertalab kechon qayollarda sang'irolib yurib. Ko'chada edim, oyijon. Sandiraqlab yurganim yo'q. Axami o'rtoqlaringni bilsam, sinfdoshlaringni yaxshi bilaman. A kursdoshlaringni bilaman. Yana qaysi o'rtoqlaringni oning bilmaydi-a? Oyi, yosh bola emasman-u endi. Menga qara. Mana shu yurishlaringni agar dadang bilsalar, bilasanmi nima bo'ladi? Bo'ldi oyijon, bir marta boray, qaytib boshqa bormayman, iltimos sizdan. Bu oxirgisi. Xo'p oyijon. Qara, dadang bilsalar, seni ham, meni ham tapalamiz chiqadi. Xo'p oyijon. Hakidam shu yerdalar. Jahllarni bilasan-a? O'shagan joydan o'zi. Bilaman, bilaman. Dadam bilmasalar bo'ldi faqat. Bo'pti. Menga qara. Ertalab kecha uxlamasan, seni polib o'tiraman. Yana kechga qolib o'tirmagin. Uxlaring oyi, uxlaring. Nodir. Nodir, bolam, eshityapsanmi? Tinchlikmi, oyi? Menga qara. Bu uy keyin kechasi chiqib ketadigan bir odat chiqazibdi. Qayerga boryapti? Kimlar bilan yuribdi? Bilmay qolyapman. Menga qara, bolam. Bir o'zing yaxshilab gaplashib olgin shu uy keyin bilan. Oyi. Dadangga hali aytganim yo'q. Asabiylashmang. Bo'ldi. Men o'zim chiroyli qilib bu takasaltang bilan gaplashib qo'yaman. Senga ishonaman. Siz bemalol kirib damingizni olavering. Faqat dadamga aytmang. O'zim gaplashaman men u bilan. Bo'pti, xo'p. Ajoyib kiradi shu bo'lgan. Thank you.
Fransuzlardan bu katta taklif. Sen ham bir qayta ko'rib chiq. Xo'p, yana fikringni aytarsan. Xo'p bo'ladi. Asomiddin. Hozirdan sheriklar chiqyapti. Hayronman. Qayerdan isoladi bular? O'zimiznikilarmi? Ha, o'zimiznikilar. Ulardan ehtiyot bo'lish kerak. Bekordan bekorga o'zingniki o'zingnikidan olar deyishmagan-ku. Gaping to'g'ri. Qo'lingdagi hujjatlarni yaxshilab o'rganib chiq. Ma'qullaganingdan keyin ishni boshlaymiz. Xo'p bo'ladi. Xo'sh. Sendan yashirmayman. Kompaniyaning ichki sirlarini faqat senga ishonaman. Shu paytgacha sendan yomonlik ko'rmadim. Rahmat, Rahim aka. Mayli, boraver. Men bir joyga o'tib kelishim kerak. Xo'p bo'ladi. Alo. Yaxshimisan? Ahvoling qalay? Menga qara. Bugundan boshlab ana ishlarni to'xtatamiz. Menga gap qaytarma. Shuncha vaqt aytganlaringni qilib keldim. Nima istaysan? Kompaniyani nomingga o'tkazishni? Senga boshda ham aytganman. Hozir ham aytaman. Sendan boshqa farzandlarim ham bor. Buni unutma. Meni qo'rqitishga urinma. Bo'lmasa mendan ko'rasan. Botir o'g'lim, bu yoqqa qara. Labbay dada. Tinchlikmi dada? Menga qara o'g'lim. Sen bilan bir maslahatli ish bor edi. Nima ekan dada? Singlingga Nodirdan sovchi kelganidan xabaring bormi? Nodirdan? Yo'q, xabarim yo'q. Qachon kelibdi? Kecha. Shunga nima deysan? Har holda sinfdoshing, birga o'sgansizlar. Buni sen yaxshi bilasan. Agar Nodirdan bo'lsa, men nima ham derdim. Unaqa bola 100 tadan yo'q, 1000 tadan bitta. Oilasini ham bilamiz. Hech yomon gap eshitmaganmiz. Yaxshi bo'pti. Shunaqa degin. Onang ikkalamiz ham shu fikrdamiz. Oilasi ham yaxshi, o'zini ham esli xushli, aqlli yigit deb eshitganman. Ha. Dada, Nodirga o'xshaganichi dunyoda hali yo'q.
ishona bering menga. Juda yaxshi ish bo'pti. Unday bo'lsa yaxshi. Oyinga ham aytaman. Bor, damini olaver. Mayli, dada. Xo'p, yaxshi damol. Ertaga bor vaqt turgan. Xo'p, bo'ladi. Hamdam. Assalomu alaykum, Rahmat. Qalaysiz? Yaxshi, Rahmat. Uzr avaraq qo'ydim. Va alaykum assalom. Sen chaqirasan, avara bo'laman. Xo'sh, ishlaring yaxshimi? Ha. Yaxshi aka. Yuribmiz. Duoingizni qilib. Kim bu aka? Ko'zdan xolroq joyda uchrashaylik deganimga tushungandirsan. Ha, kech tushundim. Tushungan odamni sadaqasi ketsa arziydi. Menga qara. Men endi bu o'yindan chiqaman. Yo'q, o'zing ishlayverasan. Ha, kech tinchlikmi? Bu o'yinga kirgan odam osonlikcha chiqa olmaydi. Alo. Norik. Nabiy Hamdam aka. Qayerdasan? Ishda. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Tushuntiribroq gapiring aka. Bu odam. Qaysi odam? Rahim aka bor-ku. Ha. Qanaqadir o'yin boshlagan. Ko'nglim sezyapti shuni. O'yin boshlagan bo'lsa, ehtiyot bo'lishimiz kerak aka. Shunaqa shekilli. Menga qara. Eshitaman aka. Bugunoq. Buni izidan. Aka. U. Jim bo'l. Tushunding? Joyiga qo'yasan. Sen bilan hazillashayotganim yo'q. Hammasini birdan qaytarib bera olmayman. Meni tushunding. Singlim Zilola ancha vaqtdan beri Nodir bilan gaplashib yurgan ekan. Bilmagan ekanman. Nima deganingiz bu? Nodir anusini doshingizmi? Ha, o'sha. Xo'sh, nima deymiz? Menimcha, ukiz bizdan ancha oldinlab ketibdi. Nega unaqa deyapsan? Bilmadim. Bizni to'yni kutadiganga o'xshamaydi. Nega? Ana, orqangizga qarang. Ha? Thank you.